Natija biz kutgandek bo'lmadi. Raqib jamoa yaxshi himoyalandi. Biz hujumda bu himoyani yotib yorib o'chishga albatta imkoniyat topa olmadik deyarli. Ba'zi bir vaziyatlarda qayerdadir omad yuzi kirdi, darvoza to'sini, darvozabon yaxshi harakat qildi. Bugun albatta natija qoniqarsiz bo'ldi. Bu biz uchun albatta og'ir. Biz uje hozir yechinish xonasidan keyingi o'yinga tayyorgarlikni ko'rishni boshladik. Jamoani bu o'yinni nima deb baholaysiz? O'sha ruhiy holat bilan bog'liqmi yoxud ichki muhit bilan bog'liqmi yoki bo'lmasa nima sababdan mana keyingi o'yinlarda ochkolar sovurilyapti? Albatta, o'zimiz ham buni tushunib turibmiz. Har bir o'yinga g'alaba uchun chiqasiz, ijobiy natija uchun. Bu ichki muhit hammasi joyida, ruhiy, ruhiy tarafdan ba'zida o'sha shoshilganingizda, raqib yaxshi himoyalanganda, o'yiningiz chiqmaganda bu albatta ruhiyatga ta'sir qiladi. Hujumda bizga mahorat yetishmayapti. Asosiy sabablarimizdan shu. Buni legioner o'yinchilar ham olganmiz. Turdan turga ularning o'yinida qandaydir o'zgarish bo'lish kerak. O'yinda ochilish bo'lish kerak. Endi biz qachongacha ularni qo'shilib ketadi deb kutamiz? O'zimiz ham shu haqida o'ylayapmiz. Bu ustida ko'p ishlayapmiz. O'sha jismoniy tayyorgarligini yaxshi holatga olib kelishga yoki ruhiy tarafdan jamoaga yaxshi kirishib ketdi, yaxshi qabul qildi, lekin hozir aytib o'tganimdek, hujumda ba'zida mahorat yetishmayapti. Mana oldinda Superkubok o'yini turibdi, 24 avgust kuni Jizzaxda bo'ladi. Albatta bu o'yin ham oson kechmasligi aniq. Albatta biz raqibimiz uchun ham oson kechmaydi, chunki agar oxirgi ko'rsatkichlarni olsak, biz ularga qarshi yaxshi harakat qilyapmiz. O'ylaymanki, bu o'yin ham biz uchun uzoqli bo'ladi. Keyingi uchrashuvlarda omad. Rahmat.